Bering. Bola o'g'riman, telefonimni otdi, bering telefonimni. Oling qo'lingizni. Sizga nima? Yo'q, man просто naryoqdan qarab kelsam, siqilib o'tirganingizga bu narsa bo'ptimikin deb o'ylab qoldim-da. Oxirgi pulimga popkorn olib qolib ketolmayman uyga. Voy, ne unaqa qilasiz? Jinniroq. Kulyapsiz ustimdan. Kulayotganim yo'q, man sizga yordam bermoqchiman. Qanaqa yordam? Mana, qo'lingizni oching, hech kim ko'rmasin. Qo'lingizni oching. Jinnimisiz? Jinni emasman, yordam bermoqchiman. Qo'lingizni oching. Yo'q, man tilanchi emasman. Tilanchi emassiz, man просто yordam bermoqchiman. 200 so'm, 400 so'm, 900 so'm. Tegmay popkornimga. Voy, sizga Siz mani ustimdan jinnimisiz siz? Man kulmayapman. Hech kim ish telefon. Voy, o'g'ri ekan bu. Yo'q, qiladingiz. Voy, voy, мошенник. O to'xtang lekin. Voy. Mana bu qizni ushlaylik, aka. Aka, mana bu qizni ushlaylik. Voy, voy. Telefonimni qaytarib bering. Voy, man telefonimni bering. Yo, mana hozir qiynalyapman deyapti-da. Bu? Mana, Voy. karta raqamingizni aytsangiz, qo'yib berishadi. Bering. Voy, o'g'riman, telefonimni otdi, bering telefonimni. Voy. Bering telefonimni. Hozir man bittaga aytib beraman. Oling qo'lingizni. Voy, Oling qo'lingizni, borma. O siz Mani qaranglar, mana buni telefonimni olib oldi. Voy. Ber telefonimni. Bering deyapman. Mana bu qiz xudodan qo'rqmas ekan, o'zingiz uchun bilinglar. Oling qo'lingizni. Bering telefonimni. Hozir 102 qilaman. Bu mani telefonim bu. Hech qanaqasiga siz telefoningizni. Mani telefonim bu. Voy, man ikkinchi telefonimni съёмка qilib tashlayman, hozir 102 qilaman. Tez bering telefonimni. Voy. Voy, men bering. Voy. Instagramdan любой video skopirasi qilib, mana shu yerga bitta tashlasangiz, 1 sekundda chiqarib beradi, ko'rasizmi? Chizuvchilar round deb yozsangiz, kimdir отчет so'rab qoladi-yu sizdan. Kim? Bilmadim kim. Shu payt любой videongizni кружочек qilib beradi. Galereyalik. Uni kim qila oladi? Совет bera oladigan совет insta bot qila oladi. Olib qo'lingizni Yo'q, o'zi shunaqada, bu hamma kirib chiqaveradi mana shunaqa. Yo'q, e, qo'lingizga kirib ketmasmikan unaqa qilib?